Do'stlar, va men kanal tark etmoqchiman. Menimcha, tugadi. Yo'q, bo'ldi. Sizlar bilan bu shu video tugadi. Do'stlar, aytgancha, sizlar kanalimga obuna bo'lmayapsizlar. Yaqinda yuzim ko'rsatasdim, sizlar obuna bo'lmayapsizlar lekin. O'shanga men YouTube kanalni tark etsam ham tark etaman bu videoni. Xohlasam, tark etaman. Xohlasam, tark etmayman, lekin qayta videolar chiqmaydi-da. Va men bu YouTube kanalni bloklab qolishim ham mumkin. E, yo'q, bloklamayman, videoimni ko'rib turasizlar. Faqat video, har xil narsalarni ko'rsangiz, ko'ra olasiz. Bloklamayman. Faqat bir nimadir muammo borda. Meni ishlarim ko'payib ketib qoldi. Men har kuni ish qilamanda, har kuni. O'shanga stream qilaman desam, ishchilarim o'sha kunida, ha. Meni ishim ko'payib ketib qoladi. O'shanga. Yo'q, do'stlar, men kichkina odamman-u, shunga men ishim ko'paymaydi. Men bir hafta uyqum keladi. Shunga men ko'p uxlab olamanda, stream qiladigan paytda bu yakshanba bo'lishi ham mumkin bo'ladi. Stream, har xil videolar chiqaraman desam, uxlab qolaman. O'shanga men bu kanalni tark etaman. Bo'pti. Sizlar bilan tugadi-yu. Hammaga hay.